ingliz tili grammatikasidagi modal fe'llardan biri bu might modal fe'li. Unga not qo'shish orqali biz inkor ma'noda taxmin qilib ko'rishimiz mumkin. Masalan, siz unga yordam bering. She might not have money. Ya'ni uning puli bo'lmasligi mumkin, deyapmiz. Bu holatda uni puli bormi yoki yo'qmi ana bilmaymiz. Shunchaki taxmin qilib ko'ryapmiz, ehtimol uning puli yo'qdir degan ma'noda. Shu sababdan biz might not modal fe'lidan foydalandik. Buni albatta inobatga olamiz degan umiddaman.